Diqqat aholiga tezkor xabar. To'y sezonlari ham boshlandi. O'zbekistonda endi bunday to'y qilganlar jazolanadi. Barcha fuqarolar tezda xabardor bo'lishingiz shart. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar, tezkor va dolzarb yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, video rolik ostiga erinmasdan bir dona like tugmachasini bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Like bosgan insonning qo'llari Ka'batullohning devorlarini ushlasin. Diqqat qiling. O'zbekistonda endi 100 kishidan ortiq odamni to'yga taklif qilganlar jarimaga tortiladi. Parlamentdagi manbaga ko'ra, 100 kishidan ortiq kishi ishtirok etgan to'y egasiga va restoran egasiga ham katta miqdorda jarima hamda yana o'sha holat takrorlansa og'irroq jazolar belgilanishi kutilmoqda. Bundan tashqari, kamchilik holatda to'y qilganlarga rag'batlantirish ham nazarda tutilgan, deyiladi xabarda. Aziz do'stlar, so'nggi yangiliklarni birinchilardan bo'lib kuzatib borishni istasangiz, video rolik ostiga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.